Farg'onada oilasidagi yetishmovchiliklar sabab qilib o'zi dunyoga keltirgan farzandini pullashga uringan 22 yoshli ayol tegishli organ xodimlari tomonidan qo'lga olindi. O'z bolasini sotish, ya'ni ana shu sabablarni tushuntirayotgan ekan, boqa olmasligi bilan izohlagan. Xo'sh, ana shunday onalarga nisbatan nima deyishimiz mumkin? Ular o'z farzandlarini dunyoga keltirmaslaridan avval oilalaridagi kamkostlar borligini bilisharmidi? Axir farzand yaratganning büyük ne'mati. Ana shu ne'matni tushunmagan ona tomonidan esa 8 oylik chaqaloq odam savdosining qurboniga aylanishiga bir baxya qoldi. Afsuski, hayot kimgadir onalik baxtini nasib etadi, kimdir esa ana shunday büyük inomga mushtoq. Onalik baxtini bozorga solgan farg'onalik ayol endi qonun oldida javob beradi. Dünyaya kelganiga endigina 8 oy bo'lgan chaqaloq. Qayerdan bilsin, olamning chirkin o'yinlariga aldangan onasining jirkan savdosiga solinayotganini. Bola sotaman demadim. Bola sot, bu bosh pullarni oldingizmi? Olganim yo'q hali aka. Olganim yo'q. Olganingiz yo'qmi? Yo'q, hali olganim yo'q aka. 9 oy jismida joni kabi asragan farzandi. Yorug' dunyoni ko'rar ekan onaning ko'zlari baxtdan porlaydi. Tirikchilik yoki turmushning boshqa tashvishlari farzand quvonchi oldida ahamiyatsiz, ammo Uchko'prik tumanida istiqomat qiluvchi 22 yoshli ayol ana shu baxtni pul atalgan qo'lni kiriga almashibdi. Bo'ldi, qanday tashaylik? Bo'ldi. Ko'raymon. Atak chichak qilayotgan bolasi hali biron tilida ona deyishnida uddalay olmaydigan norasidani sotishga tirikchilik atalgan turmushning tashvishlari sabab bo'la olmaydi. Onalik maqomini bola savdogari degan beo'xshov nomga almashgan ayol yoshlik qilgandir. Qilmishi oqibatini o'ylamagandir, ammo oilaning kattalari, mahalla yaqinlar bunday jirkant savdoga ko'zlarini yumib jim bo'lgani ta'jubli. O'sha bolaga zo'riqqan opa bor ekan, ham savobga ham uyim yo'qligiga balam donga bermoqchi bo'ldim. Davlat xavfsizlik xizmati hamda departamentning Farg'ona shahar bo'limi ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda gumonlanuvchi 2022 yilning avgust oyida tug'ilgan qizalog'ini 10 ming AQSh dollari evaziga sotayotgan vaqtda ushlangan. Chaqaloq 2023 yozuvli pullar hamda bolaning tug'ilganlik haqidagi guvohnomasi esa ashyoviy dalil tariqasida olingan. Chaqaloq 2023 kamera tushirib arizaga asosan, ariza bor qo'limizda. Qani pulni ko'rsatib turing, nima qilmayman? Ayni vaqtda mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 135-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Bugun Maftuna Mamasidikova va Umidjon Rahimov Farg'ona.